Yotib olgan holatida ham, akalar, mana 75 turyapti. Rang barangidan, akalar, sarig'idan, oqidan, qora kashtanidan, kimga qanaqasidan kerak. Xudo xohlasa, har turidan qilib, chiroyli holatda omad. Oyoq qo'lini uzunligini qarang bu qo'zilarni. Xudo xohlasa. 6-7 oylik. Videoni oxirigacha ko'rishsa, Bor to'liq o'shanda. Qo'chqor ham qo'yib beramiz. Voy masha. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, YouTube chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari. Ozodbek Yuz kanalida muntazam ravishda kuzatib kelayotgan aka ukalarimiz hamda kanalimiz mehmonlari. Qadrli obunachilarimiz, Xudo xohlasa, biz mana 6 may sanasi chorshanba tongida erta tongdan sizga yaxshi kayfiyat hamda mashnaqa tovlovlarni puli arzonidan ilinib, akalar, sizlarga zo'ridan namoyish qilishda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, o'sha har doimgidek оптом chilar arzonchilik qilgan qishloq Saroyda Umidjon ukamizdan sekin suhbatimizni olib boraveramiz. Bularni ma'lumotlarini o'zlaridan chiroyli qilib eshitib boraveramiz. Uka, hormang. Assalomu alaykum. Sog'lik, Aka, salomatliklaringiz. charchadim. Rahmat. Obunachilarga ham salom. Aka, bugunga to'rt partiya qo'chqoramiz. Gap yo'q. O'sha har doimgidek arzonidan. Arzon arzon Sovliq ma'lumot. so'raganlarga 47 bosh sovliq. Birinchi Voy partiyamiz. mashalloh. 47 bosh, hammasi sovliq variantlari. Bular Hammasi sovliq. ko'paysinlaridan joningiz omon bo'lsin. Akalar, holatini ko'ring. Qorni chiqqani o'zi video съёмка mizda ham bilinib turibdi. Yomon chumon, sog'lik salomatligi demak joyida ekan, a? Xudo xohlasa, Sog'lig'imiz sinadiq, aka, yana bir hafta sinovi bor. Sinovlari bor. Nechta, 40 nechta dedik? 47 bosh. 47 bosh. Bularni yosh ovliklari qanaqa ekan, uka? 4 oylik atrofida, 4 oylik плюс. 4 oylik плюс ga demak yosh oyliklari berilaveradi. Demak, kuziga borib, Xudo xohlasa, bemalol qo'chqor qo'shsa bo'laveradigan Xotirjam holatga qo'shsa yetib qoladi. bo'laveradi, aka. Joningiz omon bo'lsin. Bularda ochiq dumba, akalar, hammasi ko'rib turibsizlar. Burni oqqan soqollari yo'q. Xotirjam, o'ylanmay telefon qilavering. Bitta olasizmi, 10 ta olasizmi, akalar? Xudo xohlasa, xonadoningizgacha chiroyli qilib yetkazib olib borib berilaveradi, akalar. Bularda доставка si qanaqaga beryapsiz, uka? Доставка si, aka, hammasini bir joyga oldimsa, Samarqandgacha ketaverasiz. Samarqandgacha бесплатно. Aha. Undan u yog'iga ham qilib beramiz, a? O'zbekiston bo'ylab доставка bor, aka, kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Demak, бесплатно si Samarqandgacha. Aha. Bitta ikkita olishsa qayergacha yetkazib beramiz? Vodiy bo'ylab 5 ta olsa Toshkentgacha, kam 10 ta olsa Samarqandgacha yetkazib beraveramiz. Joningiz omon bo'lsin. Xudo xohlasa, Samarqandgacha, akalar, доставка xizmatlari bor. Endi xomshod bular asli o'sarman narsalar-da, uka. Aha. Bo'ybasini nechiga berib yuboramiz? Bo'yini, aka, 65 ga hisoblayveramiz. 65 ga hisoblanadi. Xudo xohlasa, rang barangidan, akalar, sarig'idan, oqidan, qora kashtanidan, kimga qanaqasidan kerak. Xudo xohlasa, har turidan qilib, chiroyli holatda omad. Oyoq qo'lini uzunligini qarang bu qo'zilarni. Xudo xohlasa, zo'ridan. Bolani qo'li birinchi bolani birinchi barakani o'zlari olishadi. Ha, birinchi bolasini oladi. Gap yo'q. Nechi puldan qo'yamiz, uka, bularni? Yo'q, aka, 3,5 34 yo'q. 3,5 34 yo'q. 3 million 300 mingdan qo'yamiz. 3 million 300 ming so'mdan zo'r narx bo'ldi, uka. Aha. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. Barakasini Bitta bersin. kamini qilib berasiz, uka. Yana kam qilib bering. Endi sizda doim 50 kami ming bo'lib desam kelgan. ko'nmaysiz, aka. Yo'q, baribir 3 50 million ming. 200 mingdan оптом ga ketaveradi. Joningiz Baribir. omon bo'lsin. 3 million 200 ming so'mga, akalar, оптом. Uka, endi оптом narx deganda hammasi bu yerda 47 ta-da. Ha. 47 tani hammasini olishga xolos ekan deb o'ylashadi-da, shuni 10 tani haydab olishga qancha beramiz? Aka, tanlab olmasa bo'ldi. Kami 10 ta shunday haydab chiqaramiz, bu оптом narxida Оптом narxda ketaveradi. Ketaveradi. Oyog'idan tortib tanlab olmasa bo'ldi, aka. Ha, Shunday bitta bitta haydasak ushlab. bo'ldi. Bitta bitta ushlab agar tanlab olinsa, har joyda o'zingiz bilasiz, qadrli obunachilarimiz, плюс minuslari bo'ladi. Aka, 3 Hop. million 300 mingdan yoqqan tanlab olaveradi. Yoqqanini. O'zingiz ham Nechta chiqazib bo'lsa. berasizmi? O'zim ham chiqarib beraveraman. Minusiga Yaxshisidan chiqarib chiqarib ber, uka. Chiqarib bersa, chiqarib beraverman. Gap yo'q. Xudo xohlasa, qadrli obunachilarimiz, aloqaga chiqaverasizlar. Narxda yana, akalar, 3 million 200 ming so'mdan mana sovliq variantlari. Pul arzon bo'ladi. Omma ulgurib qoling. Xudo xohlasa, sizga yaxshilardan ilinishda davom etaveramiz. Endi keyingi partiyamizga biz sekin navbatni beraveramiz. Qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa, akalar, keyingi partiyamizga endi qo'chqor variantlari. Hozirgi sovliqlardan oldingizmi, akalar, mana qo'chqorlardan ham qo'shib oling. Xudo xohlasa, o'zlaridan ko'payib yuraveradigan varianti. Soni nechta bu yerda? Soni, aka, 29 dona, hammasi qo'chqor. Pishma sovlig'i yo'q. Yo'q. Gap yo'q. Hammasi qo'chqor, holati ideal darajada, akalar. Ozib ketgan muruk suruklarini ko'rmayapmiz, xudo xohlasa. Bularni qayergacha yetkazib beramiz, uka? Bularda, aka, bu ham Samarqandgacha Bu ham ketaveradi. Bitta ikkita olsak, Доставка da muammosi yo'q. Qaygacha yetkazib beramiz? Bitta ikkita bo'lsa, vodiy bo'ylab. Bitta ikkitani vodiy bo'ylab ham yetkazib olib borib berilaveradi. Bitta ham sotilaveradi, akalar. Telefon qiling, muomalani qiling. Bitta ikkita olsa, Toshkentgacha ham bir nima qilib yetkazib beramiz. Ha, aka, murosa. Murosa. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda jo'natib beraveramiz. Gap yo'q. Xudo xohlasa, akalar, afg'on порода lari ham bor ekan mana, akalar. Kimga qanaqasi kerak? Hammasidan bor. Akalar, ishqibozi ko'pda, bu go'sht yo'nalishiga shunaqangi boqsa zo'r effekt beradi. Buni boqqan odam biladi. Mana ularda, akalar, endi aytmasangiz ham bo'laveradi. Xudo xohlasa, holati zo'r. Oyoq qo'li uzun. Sinamog'ini beramiz bularga ham bir Aka, bir hafta sinovi bor, yeb ichishiga, sog'lik salomatligiga bemalol sinab olishaveradi. Ye gap. Narxini qancha qo'yamiz bularnikini? Narxini, aka, keng bo'ladigan summasini aytib qo'yaveray. Xo'p. Ertalabda videoni cho'zmay. Soni 29 ta, hammasi qo'chqor. Доставка Samarqandgacha 3 million 200 mingdan ketaveradi. Bu ham ketaveradi. Telefon Sog'liqni qilsa, narxida. Xayriga o'tib beraman, aka. Joningiz omon bo'lsin. Omad, telefon qilishadi. Xayri sunnati bo'ladi, uka. Обязательно. Yoshi, aka, 4 oylik, 5 oylik atrofida. 4 oy, 5 Bu yil oylik 65 ga beraveramiz buni. Ye, joningiz omon bo'lsin. Ana, akalar, sizlarga variant, mana sizlarga, xudo xohlasa, akalar, qo'chqorni sultonlari. Aka, Olasiz, boqasiz. yana Xo'p. bitta gap. To'qli qo'chqor so'raganlar bor, 6 7 oylik. Videoni oxirigacha ko'rishsa, Bor to'qli o'shanda. qo'chqor ham qo'yib beramiz. Voy, mashalloh. Akalar, videoni erinmasdan oxirigacha Yemga kuzatib tayyorlar. boringlar. Yemga tayyorini tashlab qo'yasiz, maza qilib barakani olaverasiz, xudo xohlasa. Keyingi partiyamizga beramiz. Qadrli obunachilarimiz, akalar, so'nggi partiyamiz bo'ladi bunisi. So'nggi partiyamizga eng yirigidan, to'qlilaridan qidirib yurgan aka ukalarimizga tavsiya qilinadigan variant. Yemga tayyor uka bular. Tayyor, aka. Borib Bemalol berishaveradi. Боевой tashlashaveradi, xudo xohlasa, yemni, akalar, yeveradigan holatga, yeydigan yoshga, gavda oshga yetib bo'lgan bular. Soni nechta? Soni 10 dona, aka. Bir пачка. Bir пачка. Bitta obunachimizni qo'yib Ha, bir kishi olib qo'yadigan qo'y, aka. E, gap yo'q. Bularni necha oylikka beramiz, uka? Bular, aka, 6 oylik plus 7 oy. 6 oy, 7 7 oy atrof. E, gap yo'q. Bo'ylarini nechiga beramiz, uka? Bo'ylarni o'lchaveramiz, aka. Сразу ushlab, Сразу. ko'rsatib, namoyish qilib ketaveramiz. Voy, mashalloh. Ehtiyot bo'ling. Qiynamang, qiynamang jonzotni. Mana qo'ylar, akalar. Yotmayapti, turib yotib olyapti bu. Mana orqa oyog'i tisarilgan holatda o'lchab bo'lmaydi, akalar, o'zingiz bilasiz. Ammo juda charsak ekan, sog'lik salomatligi zo'r ekan bularda. Endi qo'yingchi metrda. Bismillah. Qulog'ini bekitib olsangiz ko'zini. Qani? Bismillah. Metrdan qo'rqar. Metrdan qo'rqar ekan. Mana tepib beryapti ham, ey mashalloh. Boshqasini Nechiga beramiz? o'lchaveramiz. Nechiga berib yuboramiz? Hozir, aka, mana boshqasini o'lchaymiz. Biroq o'lchab ko'rsatib qo'yaveray. Qani? Yotib olyapti. Yotib olgan holatida ham, akalar, mana 75 turyapti. O sarig'ini ham o'lchab qo'yib. Ushlangchi. Yana birorta ham Sariq o'zi bir qo'yaveraylik. dona, Bizdan taniqli asli qo'y. Nima ketdi? Sariq o'zi bir dona ekan, a? Bu yotib olyapti, uka. Shogirdingiz yangi shekilli, ushlashni bilmayapti, a? Yangi. Hop, 74 atrofida chiqyapti. Aka, 70 ga hisoblab olamiz. 70 ga hisoblab olishaveradi. Qadrli obunachilarimiz, mana 70 ga hisob kitob qilib olaverasiz. Ammo mana shoxlilar ulardan ancha novcha ekan. Qaygacha yetkazib beramiz bularni? Aka, Samarqandgacha ketaveradi. Narxini qancha qo'yamiz, uka? Bu so'nggi Narxini, partiyamiz. aka, 4 million 39 yo'q. Hop, 3 million 800 mingdan ketaveradi. 3 million 3 million 800 mingdan to'qli qo'chqor. Kami bo'ladi. Aka, qo'zi bo'lsa mayli, o'tib beraverardim. Endi bular Endi to'qli yirik qo'yda, qo'chqorga qarang. o'tib bermaysizmi? Yemga tayyor qo'yda bu. Yemga Mayda tayyor. qo'zi bo'lsa, aka, 100 ming, 200 ming qilib o'tib beraveraman. Keling, xayriga bitta narsa. Aka, asli o'tib beradigani yo'q. Mayli, siz obunachilaringizga 3 million 700 mingdan ketaveradi. Joningiz omon bo'lsin. Ey, gap yo'q. 3 million 700 ming so'mdan, akalar, to'qli qo'chqorlar mana sizlarga. Tavsiya qilib qolamiz. Har bir partiyadan, qadrli obunachilarimiz, o'ylamay telefon qilavering. Xayri sunnat bo'ladi. Hech kim baribir aytganiga sotmagan. Qadrli obunachilarimiz, aloqaga chiqaverasiz, ishingiz bitaveradi. Demak, biz endi video съёмка mizni mana shu joyda yakunlasak ham bo'laveradi. Sizlar bilan keyingi съёмка larda yana ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringiz ehtiyot qiling, maksimal yaqinlarga tarqatib, layk bosib, akalar, поддержка da charchamanglar. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Kanaldan uzoqlashmang.